Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun haftaning yakshanba kuni Namangan moshna bozoridan sizlar so'rgan moshna ratsionga qilganmiz do'stlar. Marhamat videolarimizni oxirigacha o'tkazmasdan ko'ringlar. Fikr va mulohazalarni kommentariyada yozib qoldiringlar do'stlar. Agar videolarimizni kanalimizga obuna bo'lmasa ko'rayotgan bo'lsanglar yoki kanalimizga mehmon bo'lsanglar qizil parchasi tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar do'stlar. O'shanda videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishlikka muvaffaq bo'lasizlar. Biz Sof savdo internet magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgning ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunlik keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun haftaning yakshanba kuni Namangan moshna bozoridan sizlarga birinchi ko'rsatadigan moshnamiz Inamarka moshnalaridan Audi do'stlar A4 modeli 2007-yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasini top-toza deyapti egalari, bir qo'l mingan egalaridan ekan. Barcha ma'lumotlarni qog'oz yozib qo'ydi. Bir chekidan tanishtiraman sizlarni do'stlar. Balonlarga yetib berib qo'yasizlar. Yangi yaxshi holatda bir diski balonlari 17 razmerlik anomaqa Audi diskada. Xo'p, do'stlar, bu yerda barcha ma'lumotlar bor. Mana ko'pchilik yozishimni so'rasib, bu yerda tayyor yozilgan ekan. Yili 2007, yurgani 128 000, motori ideal holatda ekan, korobka, qadovi yaxshi holatda, kraskasi top-toza ekan mana. Mashina ma'qul kelsa, mana shu raqamlarga telefon qilsa, 99 kodi bilan 285-0001 raqamlariga telefon qilsa, narxini 15,5 ming so'rayapti egalari, albatta kami bor kelishlari do'stlar. Hozir salonni ko'rsataman do'stlar sizlarga. Eshigi juda og'ir ekan. Eshigi juda og'ir. Ruchkalari qulay holatda. Bu yoqda yurgani 129 ga o'tibdi. Yozilgani 128, atak bunda 129 ga o'tgan. Rullar o'sha Zavadsko Audi kompaniyasidan hozirda rulli. Korobkasi bo'sh bo'ldi, 11 ishlash bergan. Hop, salonlarga yetib borsa, barlari bu yoqda. Mandaqa o'rindiq. Düşünürlük yürüyor ki de. Hop. Hazır. Narxini ko'rsatdik sizlarga do'stlar. Egasi nomerini ko'rsatdik. Ma'qul kelsa, ma'qul kelsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Tomlari Alcantara yuqorida lyuki mana. Lyuklari bor. Orqadan ko'rinishi mana. Dur. Toshkent partiyada hozir so'raymiz, dokumentda muammo bo'ladimi, bo'lmaydimi? 1.8 obyomlik motor deyilgan. Hoppa. Kapotlari ham juda og'ir bo'lsa, u materiali ham juda bir bizning mashinalarga qaraganda qalin ishlangan ekan. Nimalarni ko'rasiz, yuk xonasi katta, keng. Xo'p. Zapas baloni mana o'zini diskasidan do'stlar, mana o'zini razmi mashinada qanday 4 ta balon turgan bo'lsa, zapas baloni ham o'sha holatdagi 17 razmerlik diskli balon deyken. Yaz kuna bası bu yerler. Yani yara o deyken. 90 talim eten sigara. Hoppa. Ege bunu pazarı buldum. Soru yerler buldu mu? Verime geldiniz mi? Aslında bitir. Mançaya verime yaptı. Mançaya kursu verirken de bayt alıyorsun. 13.800 dolar gibi verime açız. Koşken'e biraz. Koşken partideyken muamma bu medim dakimetti. Yok, generalini hansı? Generalini deyse generalini de biraz. Afarmeli'ne deyse afarmeli'ne kılıç imkanatı var. Moşuna makul kese nomerisi katarı koyalı. 99 kodu lan. 285. 0001 rakamları alakaya çıkıyla. Batafsın varım attı. 2015 yılı Uzbekistan kırgen. 2015 yılı Uzbekistan'a kirip yiyen. O'shandan beri bir qo'l menga 40 ming yurdi xolos deyapti. O'zbekistonda 40 ming yurdi 2015 yildan beri eshitiladi barcha ma'lumot do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ko'pchilik bizdan Malibu bir so'raydi. Marhamat, Namangan moshina bozoridan muzrang deydi. Muzrang kraskasi top toza deyilayotgan. 2015 yildagi Malibu 1-2015 17 razmerli diski balonlar yaxshi holatda, kraska top toza deb aytib o'tyapti egalar, kraskasi toza ekan. Lyukligidan mashinaning pozitsiyasi ikkinchi pozitsiya do'stlar. Ikkinchi pozitsiya mexanik korobka lyuklik variantidan. Yo'llar elektronik, yurgani 177 000 mana. Media tizim, mexanik korobka, barlari zavodskoy va o'zini material aralash kojining o'rindig'i. Gaz qo'yib bo'lgan mashinaga do'stlar, 4-chi pakelinga reduktori, injektorlik. Injektorli metan qo'yilgan ekan.
Hozir balonini ko'rsatib qo'yaman do'stlar. Baloni kapron balon ekan. Malibu'da ham mana qarang, kapron balonlar bo'lar ekan mana do'stlar. Zapas balon tagida. Texnik holatlari yaxshi, dokumentda muammo yo'q, minishga tayyor deyapti egalari. Muammosi yo'q ekan. Dokument qiladimi endi xolasa? Dokumentda general. Dokument generalni ham beraveraman. Оформлениe ham bo'ladi. Оформлениe ham bo'ladi. Doverni ham beraveraman. O'zim nomimda da. O'zingiz nomingizda. Salonda o'zim olganman-da. Ha, salondan bir qo'l bir qo'l minilgan. Qo'l egasidan. Aha. Narxi necha pul? Narxi endi 14000. 14000 kelishiladi. Bermagan zamat qo'ysa bo'ladi tanishlaringizga. 13000 qilishdi. 13000 qildi bermadingiz. Qo'ssa berasiz. Qo'ssa berasiz. Chaqambat akam deganlarga terasiyasi toza deyiladimi? Toza. Kaltak yo'q, bir qo'l menga yanada. Yili ham atak boshqa mali bular birlay qaraganda yangiroq. Bir xil o'sha. Xo'p. Mashina ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? 641 5000. 5000 raqamlariga aloqaga chiqasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Kodi nechilik? 99. 99 kodi bilan ekan, o'sha raqamga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olinglar. Kimga agar bir qo'l minilgan Malibu kerak bo'lsa, marhamat. Do'stlar, Malibu 1 2013-yil ishlab chiqarilgan ekan. 2013-yilga ishlab chiqarilgan edi. Hozir kraskasi yurgani, o'sha ma'lumotlarni yetkazamiz bir chekadan do'stlar. Pozitsiyasi 1 ekan do'stlar. Birinchi pozitsiya mexanik korobka. Yurgani 51000 ekan bo'lsa, probegi kam, ishlab chiqarilgan yiliga nisbatan probegi juda kam. Bu yerda ko'rasizlar, salon holatlari ko'rasizlar, mexanik korobka birinchi pozitsiya. Gazlari bor ekan mashinada do'stlar. Gaz qo'yib qo'yilgan, metan. Kraska tozami aka? Top-toza. Kraska top-toza. Oh, mana salon. Balonlari yaxshi, yangi ekan bo'lsa, balonida chiqim yo'q, mashinani olgan odam yaqin orada balon almashtirishi kerak deb muammo qilmaydi. Gaz aytilgan gaz emas, shu yerda do'stlar. Metan gaz qo'yilgan ekan, ochib yurmadim. 100 talik temir metan. Hozir xohlasalar istagini ko'rsatib qo'yish mumkin. Zapas balonlarigacha joy. Narxi necha pul ekan buni? 14000. 14000 kavbor kelishiladi. Naqdga. Faqat naqd pulga beriladi. Naqdga. Mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilasiz? 93 93 kodi bilan 490 490 71 71 71 71 raqamlarga telefon qilasiz. Faqat oladiganlar, ya'ni miyaga sikadiganlar. Ha, faqat realni xaridorlar. Kunduzida. Kunduzi. O'zbekiston vaqti aloqaga chiqadi. Malibu 1 2011-yil ishlab chiqqan, 2012-yil ishlab chiqarilgan. Qachinchi pozitsiyaga? Birinchi pozitsiya. Kraska toza, yurgani 130000. Narxi 11.5000 kami bor kelishiladi. Faqat naqd pul beriladimi yoki kelishaveradimi? Naqd pul yoki barter. Naqd pul yoki barter kelishaveradi. Qo'rqitib hozir mashinani aylantirib ko'rsatamiz. Gaz gazdan benzindami? Gaz qo'yilgan ekan do'stlar. O, balonlar yaxshi holatda, qimmat chekol taqib qo'yilgan ekan mashina mana ko'ryapsizlar. Xo'p, mana shu chekolni o'zi ham anchagina turadi, qo'jinli. Xo'p, yurganini aytdik, 130000 bamba mexanik korobkasi, chekollari, pozitsiya bir do'stlar. Mashina chay, unaqa artib tozalab bu bozorga to'g'rilanmagan. To'plar e'tibor berasiz, orqa to'plar o'zgartirilgan, orqada gazi ochib yurmayman, metani borligini ko'rdinglar o'sha. Xo'p, metallari bor ekan. Narxi 11.5 kelishlar ekan albatta. Mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilsak ekan? 99. 99 kodi bilan 971 971 35 35 35 raqamlarga telefon qilsa, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasiz. Qobuzlardan bo'lsin deganlarga marhamat. Namangan mashina bozoridan 2020-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi kraskasi top toza deyilayotgan Qobuz do'stlar. Pozitsiya 4 do'stlar. Yumshoq balon qo'yib qo'yilgan ekan. Mashinaning pozitsiyasi 4-chi pozitsiya avtomatik korobka kraska. Toza. Xo'p, yurgani mana 47000 avtomatik korobkasi. Mashinaga qimmat video registrator,
qimmat chexol taqib qo'yilgan. Bozorda do'stlar 150 ming so'mlik chexol ham bor, atak 500 ming so'mlik, 1 millionlik chexollar ham bor. Bu ashi 5-600 ming so'm atrofidagi chexol taqib qo'yilgan, linoleum qilingan, ko'rik tashlangan mashinaga. Gaz yo'q ekan, benzinda ekan do'stlar. Mashina benzinda, gaz qo'yilmagan, stop farlar almashtirilgan deyapti, mana ko'ryapsizlar. Stoplar almashtirilgan. Xo'p, yuqori tuyumcha balon qo'yilgan, stop qo'yilgan, gidroizator, chexol polik linoleum qilingan ekan, faqat gaz yo'q ekan. Narxi 11 ming kelishiladi. O'chirdim, kelishiladi. Mashina ma'qul kelsa, necha raqamlarga telefon qilasiz? 99 kodi bilan 971 35 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Hozirgi kunda eng bozorda talabi ko'paygan salonga pul topshirsangiz, o'chiritib bahorda berayotgan mashinalardan Gentra do'stlar. Bez o'chirib olish imkoniyati bor bozordan. 2020 yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi top toza ekan. 27 ming probeg degan do'stlar. Mashinaning pozitsiyasi o'zi birinchi pozitsiyada, lekin 3-chi pozitsiyada diska baloni qo'yilgan va 4 ta yumshoq yangi balon qo'yib qo'yilgan. Bejikar pul qo'yilgan. Saloniga hammada chexol taqilgan do'stlar. Chexol, 3D ko'rik solingan. Yurgan 27 ming do'stlar. Mexanik korobka, Pioneer magnitofonda ekan. Hop. Pioneer magnitofonda mashinaning pozitsiyasi o'zi bir. Kraska toza. Benzinda do'stlar. Hozir ko'rsatamiz, mana aytib o'tganimdek, orqa yukxona bo'm-bo'sh, benzinda, gaz qo'yilmagan. Mana bu yerda zapas balonlari va yozuvlari bilan turibdi. Qanchalik videoda ko'rinyapti bilmadim. Biz hozir Namanganda havo aynib, bulutli, yomg'ir yog'ish arafasida turibdi. O'shaning uchun videolarimiz burguncha sifatsiz, qorong'iroq chiqib qolishi mumkin. Bu ob-havoga ham ta'siri bor bizning videoyimiz sifatini. Narxini 11800 deyapti shu Gentra'ni do'stlar. 11800 qani bor, kelishlar ekan. Agar barteriga bo'lsa ham kelishaveramiz deb o'ylashlariga deyapti. Barteriga kelishaveramiz. Nomer aytib qo'ying Gentra'ga. Nomer. Kod bilan. 91 li. 91 kodi bilan 355 84 58 58 raqamlariga aloqa etib kelinglar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olinglar. Videolarimizga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qizil podchasini bosib ko'rish esingizdan chiqmasin do'stlar. Biz sizlarga imkon qadar mana shu Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qon, kerak bo'lsa Sergeli, Toshkent mashina bozoridan sizlar so'ragan mashinalarni e'tiborlaringizga havola etib borishga harakat qilamiz. Do'stlar, Malibu'ga 2 ta gaz balon qo'yilgani, bitta 100 talik, bitta 30 talik, jami 130 ta sig'imli gaz oladigan Malibu bor do'stlar. Ishlab chiqarilgan yili 2012 yil ekan. Kraska top toza deyapti egalari, mana shu malushni rangda, malushni kraskasi rangi, kraskasi toza ekan, balon 4 ta yangi balon degan bo'lsa, 4 ta yangi balon qo'yib qo'yilgan mashinaga yurgani 170 3000 ekan do'stlar, 173 ming probegda. Cruise control bor, avtomatik korobka. Bizdan iminni avtomatik korobka Malibu'lardan chiqaring degan do'stlarimiz, yurtdoshlarimiz bor edi. Marhamat, so'raganlar uchun maxsus avtomatik korobkalik 173 ming yurgan Malibu 1 gazi do'stlar. Redaktori mana ochib yurmayman, motorini shodan ko'rishingiz mumkin. Injektorlik 4-chi avlod metan gaz qo'yilgan ekan do'stlar. Bu yerda orqa o'rindiqlari o'sha bilasizlar, 3-chi pozitsiyalar salonlari polni kojinni chekolda chiqadi avtosalondan. Xo'p, orqada ashu qiziqarli joyi buni, mana yukxonasi bemalol o'sha har doim yerda qolgan. Lekin mana bu yoqqa mana bitta 100 talik, buni orqasiga o kichkina oq ko'ringan bo'lsa 30 talik bolachalik yana bitta balon joylangan. Bu endali uzoq yo'lga qatnaydigan deylik, Toshkent, Voxalarga, Samarqand, Buxoro, Xorazmlarga uzoq yo'lga qatnaydiganlarga juda bir yaxshi holat. Uning ustiga buni bu yoqqa qish kelyapti do'stlar. Gaz zapravkalar o'chiritiladi. Bunda sig'imi katta, bitta to'ldirib olib, ko'proq uzoqroq yurish imkoniyati bor. Hozir narxini aytamiz mashinani. Ma'qul kelsa aloqaga chiqa olasizlar. Narxi necha bo'lar ekan Malibu da? 14,5 ming kami bor kelishiladi. Nomerni aytib qo'ying 91 kodi bilan. 99 kodi bilan. 971 35
35 rakamlarga aloqaga chiqishadi, batafsil ma'lumotni o'sha raqamlardan olishadi. Agarda devo mashinalar bo'lsa, barteriga kelishaveramiz deyapti. Faqat naqd pulga yoki barteriga kelish mumkin ekan. Varianti yo'q do'stlar. Malibu 2-lardan chiqaring deganlar uchun Namangan mashina bozoridan 2020-yil ishlab chiqarilgan 1.5 avion dvigatellik Malibu 1. 4 ta yangi balon qo'yib qo'yilgan ekan do'stlar. 4 ta balon yangi. Tonirovkaning ruxsati oynasida turibdi. Tonirovka orqa oynalar aytadi. 20 ekan. 20 ekan. 35536 km yurgan kilometr. Bu yerda ko'ryapsiz, monitor. Ha, bu yerda mana avtomatik korobkasi, chiholdi ham mana qimmatdan taqib qo'yib ko'ryapsiz, qimmat chiholda taqib qo'yilgan, 3D kovrik solingan, mana shu ham 600 ming atrofida 3D kovrik. Xo'p. Yili 20 do'stlar. Xo'p. Kraska toza, 4 ta yangi balonda, stoplarga e'tibor beringlar. Bu o'sha aytib o'tganimizdek 1.5 turbo. 1.5 turbo. Chiqmaydigan bozorga. Lekin narxi necha bo'ladi buni? 24.5 ming kami bilan kelishiladi. Abdullah kep oldu. Ne numara etip versin? 93 kodu bulan. 200. 00. 00. 22. 22. Fakat nakdi veresin mi? Kediş orası mı? Yok, nakdi. Fakat nakdi. Bozarız versin. Dostlar, makul kesin alakoya çıkıyor arasılar. Her dolar kep oldu Malibu'da. Kızı bulsa, tezle telefon kılıp alakoya çıkıyla. Onunsa satılıp etip alışı mümkün. Dostlar, Avtobozor'da 2011 yıl işlep çıkarılırken, 2010'a geldi dostlar, özür adaştık. 2010 yıl işlep çıkarılırken Captiva, kraskası kopkora, rengi, namazı, keltek yok, toza mı? Toza. Petne uyan yok? Yok. Petne uyan yok. Medanı var mı yok mu? Üstelde temir balonu var. Üstelde temir meden koyulurken. 280 bin yürürken. 280 bin para beydi. 11.5 kamı var. 11.5 bin kamı var, kelişilada. Bir mekanize yemek koyulur. Salı bugün elini gelir. Ertelerde oturup salı saldası bulmadı. Makul kese gelişe belli uğradı. Fakat nakçı biraz mı gelişe orası mı? Böyle bir iş yok ki barteriye. 7000 geçe koyanı var ya da bu beri uğramış. Ha 7000 doları birisi koyanını oymay bir işe gelişe orası. Oldu. Maşına makul kese ne rakamla telefon kılıçsın? 95'li. 95 kodu bulan? 065. 07 07 rakamlarga aloqaga chiqinglar va tafsil ma'lumotni o'sha raqamlardan olinglar. Balonni qishdan chiqarmaga chiqmaydimi? Qo'yib olish kerakmi? Qo'yib olsa, bezapasniroq bo'ladi. Qo'yib olib turib, qishda yangi balondan chiqib, yoz yana osmoz yursa bo'ladi. Motorni qilganman deyapsiz. Boshqa joylarida muammosi yo'qmi? Qadavoyi, korrupsiyasi, kamchiligi yo'q. Abdulni almashtiradi, meni yuraveradi. Abdulni almashtiradi, gazini qo'yadi, meni yuraveradi, xudo xolasa. Dokument qilib bera olasiz. Generalni so'rasa generalni, oformleniyni so'rasa oformleniyni bo'lavorar ekan. Hozir bir qator salonlarni ko'ramiz. Rula almashganmi, zavodsiz qo'yib almashgan ekan. Bu yoqda nimasi ko'rsa, Kenworth magnetofon, avtomat korobka, bu yoqlari kojinni o'rindiqlari. Gaz 100 tali metan va uni reduktori italyanski injektorli ekan do'stlar. Tarihim metan, ama çekeği onlatılıyor yani. Kaput o şeyce çekedi. Bir oda yine bitti 100 tarihim metan ya joy bar. Yok 100 tarih çümedi yok 90 tarih çüyadı yok ki 65 tarihim metan ya joy bar. Bu millerde aytdi dostlar kimga qiziq bo'lsa aytilgan raqamlarga telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar. 7000 dollar puli borlarga bera olaman deyapti. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar. Ha, egasi shuni iltimos qildi. Kech payt imkon qadar 8-9 gacha telefon qilsin deb aytib o'tyapti. Telefon qilishdan oldin soatga qarab qo'yasizlar. Dostlar, Malibu 1 2013-yil ishlab chiqarilgan ekan, stalnoy rangda. Xo'p, kraskasi toza deyapti egalari. Kraskasi toza ekan. 18 razmerli diska bo'lib, mashina pozitsiyasi ikkinchi pozitsiya lyukligidan, atak
Fon üç kılınan ekan o'sha balonları, diskaları, fara, stoplar almashtirilib 3 kılınan 83 ming probeydi dostlar. Mexanik korobka pozitsiya zavoddan 2 bo'lib chiqqan, hozirda 3 kılınan. Orqa oynada tonirovka, hozir so'raymiz ruxsati bormi yo'qmi tonirovkasiga. Kreskas tozaligini egalari aytdi bizga. Yurganda o'zlaringiz ko'rdingiz 83 millikini. Mana do'stlar, 100 talik bu yoqda Namanganda ishlab chiqarilgan, mana Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan 100 talik temir metallari bor ekan o'qada. Aka, narxi necha pul endi buni? Narxini 13 mingga beraman. 13 ming. Kelishilarim yana? Nima qilamiz? 1 so'm nimasi bo'ladi? Mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilasiz? 90 642 000 raqamlarga aloqa qilinglar va tafsil ma'lumot to'sh raqamlarini olinglar. Faqat naqdga berasizmi yo? Naqdga. Faqat naqdga berilar ekan, unaqasi variant batareya yo'q ekan. Ma'qul kelsa aloqa qilinglar. Do'stlar, Malibu 1 ni avtomat korobkasini so'raganlar bor edi. Marhamat, Namangan mashina bozoridan 3-chi pozitsiya avtomat korobkadagi oppoq oppoq Malibu 1 kraskasi. To'za? Top toza. Petno ham yo'q. Yo'q. Tekshirib yuboraveradi. Tekshirsin. Xo'p, 4 ta yangi balonda ekan. Balon yangi ekan. Gazir bor. Gaz qo'yib bo'lgan, metan. 100 talimi? 100 tali. 100 tali temir metan. Aytib o'tilganda 3-chi pozitsiya dedingiz. Hozir salonni ham ko'ramiz o'zimiz. Gazi dostlar injektorlayotgan metan gazlarini reduktor injektorlayotgan. Ortadan ko'rinishi pozitsiya o'tganimizdek 3 DPS mana. Xo'p, bu yoqda mana 100 talik temir metani ko'ringan bo'lsa, tagida balon. Menika. Aga narxi necha pul deylik buni? 17 ming. 17 ming? Yaxshi qimmat u deganlarga nima deymiz? Bu 3-chi pozitsiya, farqi bor. Ashinga yarasha mashina deymizmi? 3-chi pozitsiya. 3-chi pozitsiya. Yana kelishlar, u sotilish bo'lmasa mas'ul. Ha, yo'q. Minisha tayyor, chiqim yo'q demoqsiz. Yo'q. Gazi bor, linoleum chipol poli degandek, mashinani hali jihozlangan. 4 ta yangi balonda. Mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilasiz? 97 kodi bilan 212 31 12 raqamlarga aloqa chiqishadi va batafsil ma'lumot o'sha raqamdan oladi. Faqat naqd pulga berasizmi yoki kelishaverasizmi? Faqat naqd pulga. Barteri yo'q. Barter kelishaveradi. Devo mashinalar bo'lsa kelishaveradi. Bozoringiz bersin. Kimga qiziq bo'lsa aytilgan raqamlarga aloqaga chiqaveradi. Kommentariyada Captiva 3 ni 4 qilingandan chiqaring deganlar uchun marhamat. Namangan mashina bozoridan 2015 yil ishlab chiqarilgan Captiva 3 63 ming yurgan ekan, 4 qilingan. Oldi, orqa hammi? Oldi, orqa poyni 4 qilingan. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Toza. Faqat o'sha 4 qilish uchun nimasi almashgan? Mash faralar, oldi oblisovka. Oblisovka faralar almashgan. Xo'p, 63 ming probeyda. Kraskasini toza dedi, eshitdilaringiz o'zlaringiz, yana bir qator tekshiriladi. Xo'p, abyom 3 abyomli motorda do'stlar, Captiva 3 lar bilasizlar, 3 abyom. Xo'p, konditsioner. Benzinda ekan mashina. Xo'p, balonlari yaxshi, yaxshi yangi holatda balon. Yangi bo'lib, yap yangi emas u. Yaxshidan yangiroq deydi o'shunaqa. Yurgani 63 ming. Bu yoqda avtomat korobka ko'ryapsizlar. Agar dehqonlardan ko'rsatyapti ushbu Captivani do'stlar, men bu salafan do'stlar hali chiqarmadi, ko'ryapsiz 2015 yildagi Captivani korobkasidagi salafan hali chiqarilmagan, ko'rsatdik. Men bu nimalari, kojinni o'rindolari ham haqiqatan yaxshi holatdaligi, men bu ko'p nima joylari mana yomon holatga kelib ketadi, bunda yaxshi. Ko'ri solingan salonga boshqa jihoz yo'q. Yili 15 63 ming probeyda. To'g'ri Captivalarni qarab yeyan joyim yo'q.
Köp an bulup yetmedi. Çünkü kulağına o iltizi rastotu köp rağ. Bunaka bize kubul setiyle yoğuşap vaza vuz yürü oradiyon bas. Yani çöntüye götürsem inerdi bunu. Çüngerle kızık kallar bilerdi dostlar Captiva'nı. O bana şu üçüncü kadar oran doğruları cahayla koyan. Eğer gaz koydurum olsa olsalarız bana şu etki keterdi. Tagi de zapas balonları türk cahaydayken. Bazı narkını bilemiz. Ben o kese alakalı geçik orasılar. Ayeti bütkanımızdik. Dehkon iyalardan egen. Ayeti narkını neç kuru diyersin? 19.000 kem bar kilişiler. Neç kuruyu vermez ettiler. Soruyor. Ettiler soramadım hiç kim? Melecan ne kadar? Dostlar körü yapsa hala bırak soramadı. 19.000 kem bar kilişimiz yaptı. Neç rakamla getir telefon kılıçsın? 93 kodu bu da. 677. 80-22 rakamları telefon kılıçadı. Batasırın malumatı. O şu rakamdan kılıçadı. Fakat nakdi satarsın mı? Fakat nakdi satarladı. Neç kullarda atrafı da gelişip olasınız burada? 18.000. 18'i bir varız. Eskileriz. 18'i bir var hemen yaptı. 63.000 para bedelgi. 2015 yılı işler çıkardık. Yani kerasiyası top tozu yaptı. 3'ünü